Dasturimiz davom etadi. Bedarak yo'qolgan andijonlik taksichining jasadi Toshkentda Kobalt yukxonasidan topildi. Andijon Toshkent yo'nalishida taksichilik qiluvchi fuqaro Toshkentga yo'lovchi olib ketib bedarak yo'qolgan. Jinoyatni fosh etishga qaratilgan tezkor tadbirlar natijasida 3 nafar gumonlanuvchi Qo'qon shahar hududidan ushlangan va tergovga jalb etilgan. Jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari Andijon viloyati prokuraturasi tomonidan olib borilmoqda. Tafsilotlar haqida muxbirimiz xabar qiladi. Shahroholik haydovchi Toshkentda izsiz yo'qoldi. Xayriyatki, uni bir necha kundan so'ng topishdi. Biroq 2022-yil 7-yanvar kuni kechki 18:00 larda Shahrixon tumani avtomashinalar turargohida 3 nafar shaxs haydovchi bilan shunday kelishgan. Aka 360 mana ketdi tayyorimiz aka. O'zimizsan aka. Adam yolda bir taşeri çıkıp olar. Başka adam yok mu bora diyor. Lekin o'z avtomashinasiga jinoyatchilarning yo'lovchi qilib olgandan haydovchining hali xabari yo'q edi. Toshkentga olib borish uchun yo'lga chiqqan haydovchi o'z hayoti yakunlanishini kutmaganda u ularning ikkinchi qurboniga aylandi. Toshkent viloyati Ohangaron tumaniga yetganda haydovchini arqon bilan bo'g'ib, so'ng esa yukxon ichida menga bir necha daqiqa vaqt davomida havo yetmay qoldi, nafasim tiqilib qoldi. Kaltaklangan jabrlanuvchi esa mendan da battar holatda bo'lgan bo'lishi aniq, chunki uning oyoq-qo'llari bog'langan, og'zi esa skotchlangan. U shunday holatda yukxon ichida bir necha soat vaqt qolib ketgan. Haydovchiga boshqa bir fuqarodan pochta sifatida berilgan 11650 AQSh dollari, Samsung A6 telefonini olib, avtomashinani Toshkent shahri Yashnobod tumanidagi avtoturargohga tashlab ketishgan. Avval ham, ya'ni 4-yanvar kuni jinoyatchilar namanganlik haydovchini xuddi shu holatda tashlab ketishganda, u omon qolib, barchasini ichki ishlar bo'limiga xabar bergan. Jabrlanuvchilar bir xil holga solinib, avtomashina yukxonasiga tashlab ketilgan. Haydovchining oila a'zolari hozirda chuqur qayg'uda. Mutasaddilar esa haydovchilarni yo'qlantirmoqda. Voqeani bu ko'rinishda ayanchli yakun topishi har birta yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi fuqarolarni, yo'l harakati qatnashchilarini yana bir marta hushyorlikka chaqirilishi lozim bo'ladi. Shu maqsadda biz ham yo'l harakati qatnashchilari, taksi haydovchilari ishtirokida targ'ibot tashviqot ishlarini olib bormoqdamiz. Oldindan bosqinchilik, firibgarlik, talonchilik bilan shug'ullangan bu shaxslar aniqlanishicha Toshkent viloyati Ohangaron tumani 44-sonli manzil koloniyasida bir necha moddalar asosida jazoni o'tayotgan bo'lib, 2021 yil 29-dekabr kuni koloniyadan qochishgan. Ularga qidiruv e'lon qilingan. Haydovchining o'limi uning oila a'zolari uchun kutilmagan voqea. Oilada oila boshlig'i, yagona daromad topuvchi inson, 2 nafar farzandning otasi jinoyatchilarning yana bir qurboni bo'ldi. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.